hozirgi kunda E'tiborbek rosa kerakli narsa shu. Nimaga deng? Men hozir ijtimoiy tarmoqqa masalan men telefonim tarqab ketganda qo'yib o'kib qolsak hamma kasalliklarga javob beraman-da. Ishonasizmi bir kunda 10 ta odam telefon qiladi, men achinaman. Nima uchun deng? Qo'y qo'rani oldida qopi bilan turadi. Bu eng katta xato. Qo'y chiqib ketadi irg'ib. Mana qopni teshib yegandan keyin qo'y bo'kadi. Kecha bitta akamiz qarang 20 ta zo'r arashan qo'y bo'kib yotibdi-da. Mana bu qarang. Mana shu erinmasdan shuna qilib qo'ysa bo'ladi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Mana shu bo'lsa tursa nech pul turadi? Misol 100 ming turar. 100 ming turar, lekin shunaqada mana yemlarga qilib qo'ysa bexavotirda. To'g'rimi? Mana shu qopda yem turish eng katta xato qo'yxonani oldida. Qo'y hech kim aytolmaydi, qo'y irg'ib chiqib ketadi. Chiqiydi, buni bug'doy makkani yeydi, bu bo'kadi keyin. Bo'kadi 100%. Mana uni qilish kerak.